Zo'ravonlik bizga kerak emas. U bizning hech bir muammoimiz uchun yechim bo'la olmaydi. Biz bir-birimizni doimo qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bizning uchun eng yaxshi yo'l bu yaxshi so'zdir. Hech kimga qo'l ko'tarmaslik kerak. Zo'ravonlik zarar. Biz tinchlik tarafdorimiz. Yaxshilik o'ziga qaytadi. Biz hech kimga zarar bermaymiz, zo'ravonlikni rad etamiz. Yaxshi so'z bilan yaqinlashamiz, hurmat qilamiz. Biz zo'ravonlikka qarshimiz, tinchlikni istaymiz, hech kimni xafa qilmaymiz va yaxshilikka targ'ibot qilamiz. Zo'ravonlik yomon yo'l, biz esa yaxshi yo'ldamiz. Qalbimizda mehr, dilimizda harakat bor. Zo'ravonlik noto'g'ri amal. Biz esa to'g'ri yo'lda tanlaymiz. Biz o'zimizga yo'l ko'rsatamiz. Zo'ravonlik gunoh, biz zo'ravonlikka qarshimiz. Insonlar bir-birini tushunishlari shart. Tinchlikka qo'l Zo'ravonlik yomon yo'l, biz esa yaxshi yo'ldamiz. Tinchlik va hurmatdan adashmaymiz. Buzg'unchilik hech qachon yutib keltirmaydi. Biz esa bunyodkorlik yo'lida boramiz, ezgu niyatlar bilan oldinlaymiz. Biz zo'ravonlikka yo'q deymiz. Tinch gaplashamiz, hurmat qilamiz va tinch totuvlikda yashaymiz. Zo'ravonlik yomon yo'l. Biz esa yaxshi yo'lni tanlaymiz. Muloyimlik bilan qalbida mehr doim bo'lsin. Biz zo'ravonlikka qarshimiz, Katta o'zgarishlar oddiy qadamdan boshlanadi. Xud saqlamaslik, e'tiborsiz va yolg'iz qoldirmaslik kerak. Kattalar befarq bo'lmagan jamiyatda bolalar yashashni o'rganadi, jon saqlab qolishni emas. Keling, birgalikda shunday tizim yarataylikki, har bir bola o'zini himoya ostida, e'tibor va mehr-muhabbat qamrovida his etsin.